Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi tashabbusi bilan Surxondaryo tajribasi sifatida viloyatning barcha mahallalarini jinoyatdan xoli hududga aylantirish maqsadida Surxondaryo viloyat hokimligi hamda viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan joriy yilning 6-iyul kuni mahalla hududida xotin-qizlar hamda oila turmush doirasidagi jinoyatlarni oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar to'g'risidagi qo'shma qaror imzolandi. Ushbu qo'shma qarorga asosan viloyat hududida 10-iyul kunidan 10-avgust kuniga qadar viloyat miqyosidagi joylarda nizolashayotgan oilalar bilan ularning muammolarini bartaraf etish yuzasidan sayyor qabullar tashkil etilishi rejalashtirilgan. Kuni kecha shu maqsadga qaratilgan sayyor qabul Termiz shahrining Joyjangal mahallasida tashkil etildi. Mazkur sayyor qabulda viloyat hokimining o'rinbosari, viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari, Termiz shahar hokimi, Termiz shahar ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i hamda boshqa mutasaddi idora va tashkilot rahbarlari ishtirok etishdi. Sayyor qabulda Termiz shahrining 3-chi sektorida istiqomat qiluvchi nizoli oilalarning muammolari o'rganilib, aniqlangan muammolarning aksariyati qabul davomida ijobiy hal etish choralari ko'rildi. Ayrim ajrim yoqasiga kelib qolgan oilalarning janjaliga barham berilib, yarashtirilgan bo'lsa, ba'zilariga yarashish uchun qo'shimcha muhlatlar berildi. Ushbu nizolashayotgan oilalarning muammolarini bartaraf etish dolzarb bir oylik tadbiri davomida oila turmush munosabatlari doirasida nizolashib kelayotgan profilaktik hisobda turgan ajrim yoqasiga kelgan surunkali ravishda spirtli ichimliklar iste'mol qiluvchi shaxslarning ro'yxatlari shakllantirilib, ushbu oilalardagi ijtimoiy, ma'naviy, tarbiyaviy muhit mahalla yettiligi bilan hamkorlikda chuqur o'rganilishi, ularga huquqiy maslahatlar, ijtimoiy yordamlar ko'rsatilishi, ishsizlarni ishga joylashtirish hamda boshqa turdagi muammolarni hal qilish choralari ko'riladi. Shuningdek, xotin-qizlarning tazyiq va zo'ravonlik qurboniga aylanishini oldini olish maqsadida notinch va nizoli oilalarning ro'yxatlarini shakllantirish orqali ular bilan manzilli ishlash tizimi yo'lga qo'yiladi. Turmushdagi kelishmovchiliklar, ayniqsa rashk, mol-mulk talashish bilan bog'liq masalalar to'g'risida olingan xabarlar hamda fuqarolarning ariza, shikoyat va murojaatlariga alohida e'tibor qaratilib, ularni ijobiy hal etilishi, oila turmush munosabatlari doirasida jinoyat va ma'muriy huquqbuzarlik sodir etilganligi uchun ichki ishlar organlari va mahalla profilaktik hisobiga olingan shaxslar bilan olib borilayotgan profilaktik ishlarni kuchaytirish orqali ularning oilasidagi sog'lom turmush tarzini ta'minlash yuzasidan chora-tadbirlar belgilanadi. Sog'liqni saqlash muassasalari hisobida turgan shaxslar tomonidan huquqbuzarliklar sodir etilishining oldini olish maqsadida tibbiyot muassasalari bilan bevosita axborot almashish tizimi tashkil etilib, ushbu toifa shaxslardan ruhiyatida keskin o'zgarish kuzatilganlari bilan tegishli mutaxassislarni jalb etgan holda profilaktik tadbirlar amalga oshirilib boriladi. Xotin-qizlar tomonidan sodir etilgan jinoyat va huquqbuzarliklarning sabablari moddiy yetishmovchilik, ishsizlik, spirtli ichimliklar iste'mol qilish va boshqalarni aniqlash odob-axloq doirasida huquqbuzarlik va jinoyat sodir etgan xotin-qizlarning yashash sharoitlari o'rganilib, o'rganish davomida aniqlangan ijtimoiy muammolarni bartaraf etish orqali sog'lom turmush tarziga qaytarish choralari ko'riladi. Xo'jayinim bilan muntazam ravishda janjallashib kelar edik. Mahallani chaqirgan vaqtimizda xotin-qizlar raisi, uchastkovimiz kelib, bizlarni tinchlantirib ketar edi. 14 yil bo'lgan bo'lsa turmush qurganimga, mana 3 yildan beri tinchlandik, janjalimiz yo'q. Rahmat shu mahallaga, shuncha bizga yo'l yo'riq ko'rsatdi. Ajratishgacha bordik. Lekin mahallani yordami bilan biz yana oilamizni tikladik. Sudlardan nizolashayotgan 17105 nafar oilalarning ro'yxatlari shakllantirildi. Ularning 16645 nizolari bartaraf etildi hamda 1342-tasiga himoya orderlari berildi. Bugungi sayyor qabuldagi ajrim yoqasiga kelgan oilalarning muammolari o'rganilib, yarashtirish choralari ko'rildi. Bundan tashqari ijtimoiy og'ir ahvolda bo'lgan xotin-qizlar bilan profilaktik suhbatlar o'tkazilib, ruhiyatida o'zgarish bo'lgan, tazyiq va zo'ravonlikdan jabrlangan xotin-qizlarni, ayollarni reabilitatsiya qilish va moslashtirish markazlariga joylashtirish, doimiy tarzda nizolashib kelayotgan, ajrim yoqasiga kelgan, turmush o'rtog'i uzoq muddatga xorijiy davlatlarga chiqib ketgan, ichki ishlar organlarining profilaktik hisobida turgan, surunkali ravishda spirtli ichimliklar iste'mol qiluvchi oilalarning muammolarini aniqlash va barvaqt oldini olish maqsadida har bir shahar tuman kesimida ishchi guruh rahbarlari ishtirokida sayyor qabullar o'tkazilishi hamda o'tkazilgan sayyor qabullarda ularni qiynab kelayotgan muammolariga qonunda belgilangan tartibda ijobiy yechimlar izlanishi nazarda tutiladi.